Afganistondagi xonimlar bizga bir ruhiya bersak, bir umid bo'lsak, chunki ular bilan tamoman haq, huquq haqlaridan mahrumlar. Bu bir fırsat edi bizlarga ki, ularni hech bir zamon bizlar yakka o'zlarini hissos qilmasinlar. Bizlar dunyoning qaysi bir uchida bo'lsak ham, shu nopirgironlar bois bo'ladiki, bizlar ularni sesi sadosi bo'lsak, ularga o'rga buncha muboriza qiladilar. Bizlar ham o'z vasfimizga, o'z tavonimizgacha ularni sesini barcha jahoniyonlarga, dunyoga yetishtirsak. Hozir Afg'onistondagi ayollar bilan xoinoxoy irtibotga adirsiz, ularning hozirgi vaziyati qanaqa? Bu yerda vaziyatlar chunki o'zingiz rasonalardan va ular bilan ham irtibotga bizlar albatta xabar olamiz. Ko'p vaziyatlar kun o'tib yaxshi bo'lmoqdan uni nomidli bo'lib ketadi. Azhar lozim ularni, chunki bilasizki, hamma arsadan ular mahrumlar. Bular makotibga bora olmaydilar, ishga bora olmaydilar va tamomi shu sosial faoliyatlardan ham ular mahrumlar. Hech bir tashqariga chiqa olmaydilar. Azhar ruh ravoni bular ko'p yomon holatga qaror topganlar. Bizlarni eshitganimizcha, hatto bular rasonalarga ko'p inkos berilmaydi. O'zlarini o'zlari xudkushigacha bular ketganlar. Qarib bir yil oldin ayollarni haqqidan difo qilish uchun Istanbulda katta bir yig'in o'tkazgandiklar. Mana shu yig'inlardan so'ng Afg'onistondagi ayollarni vaziyatini yaxshilantirish uchun nimalar qila oldingizlar va qaysi mamlakatlarga bo'lgan vatandoshlar bilan irtibotgasizlar to mana shu ayollarni haqqini olishlari uchun, ularni ovozi bo'lishlari uchun nima ishlarni qilgansizlar hozirgacha? Bizlar hozirgacha o'zingiz bilasizki, Sho'ro-i Muqomati Milliy Baroyi Nijot Afg'oniston qutqarish kengashiniki marshal sohibdi va barcha diga buyuklarimizni ibtikori bilan shu Anqarada mana shu yerga solingan 2.5 yil oldin buni ta'dobguzorlik bo'lib qurildi. Bu yerga bizlar bir komite ayati rahbarisiga bizlar uzr topganmiz va u yerdan ham bizlar buyuklarimiz bilan va ular bilan ularni yo'lga ko'rsatgan adoflari bilan burga kelayotgan barcha diga kishvarlardan kelayotgan xorijiy muassasalar bilan ular bilan ham ko'rishamiz. Balkim ko'plari rasonaga qaror topmaydi, ammo bizlar qo'limizdan kelganchani o'sha yerdagi mushkullarni ularga yetishtiramiz. Va burga bizlar dunyoda do'stimni ham ijod qilgan bizlarga burga, burdagi xonimlar uchun, burdagi qiz shogirdlari biz uchun ularga, ya'ni o'rga o'qishdan mahrum bo'lgan xonim qizlarimiz uchun nimalar qila olamiz? Burga bir farhangi va shu komitalarni ijod qilib va shakli bir onlaynga ularga dars berishdi, o'z tillarini, ona tillarini eslaridan chiqarmamoq uchun shuni ham tartib-talashiga bizlar burgaki vatandoshlarimiz bilan. Mana shu kun munosabati bilan Afg'onistonda bo'lgan ayollarga nima payomimiz bor, nima demoqchisiz? Afg'oniston payomimiz shu ki, xonimlariga marshal sohibda aytganiday, hech bir vaqt nomid bo'lmasinlar. Bu birinchi marta emas edi, bu balkim uchinchi marta, ammo eslardan chiqarmasinlarki, bu kunlar, bu qorong'i kunlar inshaalloh bir kun yoqtili kunga tabdil bo'ladi va baxayr bizlar hinam o'sha vatanimizga qaytib boramiz va inam o'sha xonimlarni muborizotlariki bu tarixga, jahonga sabt bo'ladiki, asl muborizaniki bizlar buradan, ular buradan ijod qiladi va inshaalloh vatanimizni pas bu qorong'li kunlardan baxayr nijot beramiz va ular Xudoy naxosta o'zlarini, ruhlarini, rahonlarini hech bir zot noumid qo'ldan bermasinlar.